Yo'q, родной, bugun kech bo'lishiga qaramasdan, короче, Buxoroga Go Movie bilan, to'g'risini aytsam, nimaga ketyapmiz? Bizni faqat aylanishga, faqat bizni туса ga. Короче, туса bo'lyapti ekan, taklif qilishdi. Boramiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar, layk bosib qo'yinglar обязательно. Olovda, пацаны. Olovda, короче, туса ni oxirida ko'rsatamiz sizlarga. Go bo'lmasa, go, go, go. Bo'ladi, короче. Всем привет! Составчик bilan ketyapmiz, bolalar. Bolalar, soat ertalabki 8, biz Buxoroga keldik. Hozir prям Meridianda turibmiz, hali kirmadik. Bizani героиня. Героиня. Yo'q, пацаны. Золото. Voq! Maymuncha. Keldik, 8 soat yo'l, man Короче, To'dako'lga keldik biz. Bu yerda mana туса bo'lyapti. Ko'ramiz hozir дальше bo'lishi nima bo'ladi. Вроде бы boshlanishi yomon emas. Crazy, you're crazy, boy. I wanna be with you. And there's why you like. Короче, hozir bilmayman nima bo'lyapti, nima yo'q. We got spirit, how about you? Shoshilib qayerga ketasan? Qayerga ketasan shoshilib? Qizlar ajali, alfada bola, chegabala. Shunga dam oladi hamma, uning qoldirmasdan ehtiyotdan. Olovda, olovda. Yana bittasini beramiz. Bo'ladimi? Xotinlar hamma bo'lishib mandiki Bekini ro'zini olishadi o'zini. O'rtoqlar, настроение охуенно. Вообще zo'r bo'ldi. Adrenalin плюс 1000 аура. Bilmayman, lekin zo'r ekan. Sekin уже домой пошла. Qadamam-da, bolalar. Yaxshi bo'ldi. Yomon bo'lmadi, такой. Не, yaxshi bo'ldi-da. Короче, туса tugadi, hozir ovqatlanamiz. Hali Nihoyat tugadi. Charchadi odam. Judayam charchadi. Ertalabdan beri yugur yugurda yuribmiz. One day later. Гостиница dan chiqdi. Hozir Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Toshkentga go. Yo'q, hali Toshkentga emas, albatta hozir Ha. hali ketamiz. 8 soatlik yo'lda boramiz. Men nima qildim bunga? Nima qildim men hozir masalan? Bir narsa qildimmi men birovga? Ha, men uxlab ketaman lekin. Короче, mana shu гостиница. Комфортик такой. No extra stress, no extra worries.